Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu yerda Bahodir deganlari jinoyatchidan jabrlanuvchiga aylanib qoladi. Negaki, ruhiy xasta xotini bilan ajrashdi deb ishxonada uni qoralashmaydi. Eng birinchi navbatda inson yoshi o'taversa, yana tergov idorasida ishlab, yaxshi yomon odamlarni, jinoyatlarni ko'raversa, dunyo qarash ham shunga loyiq darajada o'zgara boradi. Agar Bahodir aka Sevarani emas, boshqa biron ishda ishlaydigan ayolni tanlaganda, albatta niyatiga erishgan bo'lardi. Ayol unga ishonar, hatto uning tanlagan yo'lini oqlagan bo'lardi. Ammo Sevara shu tizimning ichida ishlayapti. Ishlayapti deganimiz kamlik qilar, hatto yashayapti. Shu sababli Bahodir akaning maqsadini bir intilishdayoq bilib oldi. Avvalga uning xotinini ayblagandi. Bahodirga achingandi. Ammo haqiqatni o'rgangach fikri o'zgardi. Ayolning baxtsizligining sababi Bahodir aka. Ruhsizligining sababi Bahodir aka. Asabiyligining sababi Bahodir aka. Har bir ayol singari xotini o'z turmush o'rtog'ini avvalo Alloh tomonidan yuborilgan juft haloli sifatida sevardi. Keyin bolalarining otasi, o'zining umr yo'ldoshi, hamdami sifatida sevardi. Ishonardi. Undan madad kutardi. Bahodir aka nima qildi? O'z xizmat mavqeidan foydalanib, yengiltak ayollarga berildi. O'z xotinining ishonchini poymol qildi. O'z juft haloliga ustma-ust xiyonat qilish bilan cheklanmasdan, uning o'zini gunohkor qildi. Menday odamning xotini bo'lishga noloyiqsan deb, xotinini jinnixonaga tiqib qo'ydi. Xo'sh, o'zi nega yengiltak ayollar bilan munosabatini xizmat doirasiga mos tushmasligi haqida o'ylamadi. Shunda katta tezkor vakil butun tumanni so'rab turgan ichki ishlar bo'limining eng obro'li odami bo'la turib, bu ishlarga nega aralashdi? Sevaraning Bahodir akani qoralashga sababi ko'p edi. Shuning uchun unga duch kelmaslikka intilar, duch kelib qolsa, o'z fikrini aytib tashlashi mumkinligidan xavf zirardi. Majlisda Sevara o'z fikrlarini aytib, mol bozorga o'tuvchilarni tekshirishga borish uchun ruxsat so'radi. Ertaga yo'lga tushishga ruxsat oldi. Yordamchisi Azizjonga ishlarni topshirib, ertaga ertalabdan yo'lga chiqishi kerak edi. Buning uchun Amudaryodan o'tishi, eski Tallimarjon yo'lidan kechib o'tib, qora yo'lga o'tishlari kerak edi. Arslon Botirovich ikki militsioner yigitni unga hamroh qilib qo'ydi. Yigitlarning birida shaxsiy mashinasi bor bo'lib, tongda yo'lga chiqishga kelishildi. Kunduzi Sitoradan xabar olib, ijarachining uyga kelmaganini anglashdi. Ayblanuvchi o'z kiyimlaridan voz kechgandi. Kunning ikkinchi yarmida Maqsuda opaning o'g'lining uyga qaytganini bildi. Yigit bo'limga kelib, uylariga kirishga, onasining ma'rakalarini o'tkazishga ruxsatnoma so'rab keldi. Chunki hovli, uylar muhrlangan, biron odamning kirishga imkoni yo'q edi. Sevara yigitni boshliqning yoniga olib kirib ruxsat olib berdi. O'zi birga borib, muhrni olib tashlab eshiklarni ochib berishiga to'g'ri keldi. Yigitga ta'ziya bildirib qaytishdi. Kechqurun Bahodir aka uyga yetib kelganini telefonda aytdi va birozdan so'ng ko'rgani bormoqchiligini bildirdi. Boshim og'riyapti, ishga ham bormadim degan bahona bilan uning kelishini xohlamaganini bildirdi. Bu yo'lni tanlaganidan Sevaraning o'zining ham jahli chiqdi. Qachongacha ochiq gaplashishdan qo'rqaman? Hammasini aytib, o'rani ochiq qilishim kerak. Aslida o'rtamizda quruq gap-so'zdan boshqa biron narsa o'tmadi ham. Shahloga qilgan munosabatini menga qila olmaydi. Bo'ldi. Shu ishni bir yog'lik qilay, keyin Bahodir masalasini ham bir yog'lik qilaman. Shunday deb uyga kirdi va telefonini o'chirib qo'ydi. Hech kimni, ayniqsa Bahodirni ko'rgisi kelmasdi. Ammo kechaning bir payti eshigi jiringlashidan uyg'onib ketdi. Qaradi, soat 1. 9 bo'lmay uxlagandi. Kim? Kim bo'lardi? Yo boshqa kutadiganlaring ham bormi? Tashqarida Bahodirning ovozi eshitildi. Mazam yo'q devding. Holingni so'ray deb keldim. Ovozi shirakayf edi. Rostdan mazam yo'q. Rahmat kelganingiz uchun. Uyingga kiritmaysanmi? Eshik tagida turaveraymi?
qo'shnilaringga ko'z bo'lib, Sevara eshikni qiya ochdi. Ertaga gaplashamiz, uyingizga boring. Oh, Bahodir eshikni zo'r bilan ochib ichkari kirdi va ortidan eshikni zanjirladi. Men sizga uyingizga boring dedim. Men senga ketmayman dedim. Ikkalasi sekin gapirib urushardi. Qo'shnilar ko'rib qoladi. Ko'rib bo'ldi qo'shnilaring. Ana ro'paradagi boshini chiqarib qarab ham qo'ydi. Sevara labini tishladi. Podyezddagi eng g'iybatchi, eng shaloq xotin o'sha edi. Hamma narsadan xabardor. Hammada ikkita quloqi bo'lsa, unda 12 ta quloqi bor edi. Ertaga qo'shnilarga g'iybat qilsa-chi? G'iybat qilsa, bir bahona bilan 15 sutkaga tiqib yuboramiz. Bahodir aka kuldi. Xo'sh, nima kerak? Yarim kechada uyqumni buzishdan maqsadingiz nima? Choy qo'ysang-chi, tomog'im qurib ketdi. Choy ichib urushaylik. Yana birozdan so'ng tong otadi. Nima qilib yuribsiz, Melisa holingizga bezorilarga o'xshab? Qarachi, Melisaga o'xshaymanmi? Sevara endigina uning garajdan kiyimidaligini ko'rdi. Sevara oshxonaga choy qo'yishga jo'nadi. Choy qo'yib, ovqat isitib dasturxon tuzatguncha Bahodir televizorning kanallarini bir-bir ag'darayotgandi. O'chiring televizorni, hamma uxlayapti axir. Uxlasa menga nima? Men uyg'oq, sen uyg'oq bo'ldi-da. Sevara choy quyib uzatdi. Oling, sen yemaysanmi? Ovqatni kavlashtirarkan kuldi. Muzlagan tovuqdan boshqa narsa yemaysanmi sen? Yo'q, go'sht yeyish kerak. Живой go'sht, muzlamaganidan. Nimaga keldingiz? Sog'indim seni. Nima kelish mumkinmasmi? Sizga yarashadimi shu bo'lib yurishingiz? Nima qildi? Bir yilda bir marta ichishga haqqim yo'qmi meni? Shahloning yonidan kelyapsizmi? Uh, ayollar buncha bir-birlaringga o'xshaysanlar. Xotinimga o'xshab ketding. Ayol o'z sevgan kishisi haqida qayg'uradi, tergaydi. Hammalarni emas. Demak, sen meni sevarkansan-da. Men xotiningiz misolida aytdim buni. Xotiningizni kasalxonadan olib chiqing. Nega? U siz bilan ajrashishga rozi. Sen u bilan uchrashdingmi? Ha. Sochingni yulmadimi? Bahodir aka kuldi. Yo'q, nega yuladi? Uni nafaqaga chiqarish uchun qo'ydim o'sha joyga. Jinnilik nafaqasini olsa, sizning obro'yingizga to'g'ri keladimi? Nima qildi? Ajrashaman-ku. Sizga hali ham o'sha ayolcha deb yuribdi. Meni qo'limga tushsangiz, darrov oyingizni 31 qilardim. Bu nima yurish? Ayolni xo'rlash, haqorat qilish, mensimaslik. Tushunmadim. Sizni sevgan insonni bunchalik xo'rlash yaxshi emas. Bu unga jazo. Qaysi gunohi uchun uni jazolayapsiz? Shahlo bilan janjal qilgani uchunmi? Nima? Haqqi yo'qmi uning? Axir qonunan sizning xotiningiz Shahlo emas, Gulzoda bo'ladi. Agar Gulzodaning o'rnida bo'lsam janjallashmasdim. Shahloni sudga berardim. Yoki bilmadim. Zahar berib o'ldirib yuborardim. Bahodir unga ko'zlarini katta-katta ochib hayron bo'lib tikilib turardi. Nahotki Sevaradan shunaqa gaplar chiqayotgan bo'lsa. Axir unda xotinidan nima farqi qoladi buning? Ichgan ikki qadah arog'ining kayfi tarqab jiddiylashdi. Sen shunaqa deb o'ylaysanmi? Qarang, misol uchun Gulzodaning o'rniga o'zingizni qo'yib ko'ring. Xotiningizni boshqa birov bilan ushlab qolsangiz nima qilardingiz? Sen meni misol keltirma. Erkakning yo'li boshqa, ayolniki boshqa. Qadim zamonda erkaklar 4 tagacha xotin olgan. Ayollar 4 ta erga tegmagan-ku. Feodalizmcha o'ylamang-da. Hozirgi paytda 2 xotinli odamni topib beringchi. Ikkita bo'lmasligi uchun birining ishtatini qisqartiraman. Baribir u sizning xotiningiz, bolalar ham sizning bolalaringiz bo'lib qolaveradi. Ha, xotiningiz yomon ekan, bolalaringizning ko'ziga qanday qaraysiz? Ular sizni kechirishadimi keyin? Pul berib boqib o'tirsam, kechirmay qayoqqa borardi? Men sizga turmushga chiqsam, siz uyga pul keltirmay, oilangizga pul o'tkazaversangiz, menga yoqadimi shu? Endi Bahodir akaning biroz jahli chiqdi. Sevara uning jahlini chiqarmoqchi bo'lib o'tirgandi. O'zi, seni menga turmushga chiqish niyating bormi yo'qmi? Yo'q.
avval bor edi, ammo endi yo'q. O'ylab qarasam, to'g'ri kelmas ekansiz.